Ey, to'xtang, to'xtang. Aka, Takadoni qo'l avtomatlarni обзор ini so'radingizmi? Mana shu videoni jigar буханка dan sal kattaroq etdimi? Non topar apparatlar dedimi? Ark 300 modelimizni mana bunaqa 100 dollar tikib yuborilgan tablolarga ham jigar 650 ming so'm bo'ladimi? Sotsam olasizmi? Manimcha, sizni ham investitsiya kirgizish vaqtingiz keldi shekilli. 400 modelimizni jigar 750 ming so'm. 450 modelimiz 1 million 50 ming so'm. Aytdimku, investitsiya kirgizish vaqtingiz keldi. Bu Takado original firma, ko'ryapsizlar. Do'kon, tayyor do'kon. Takado ham olib kirdik. Xudo xolasa, kimga kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Tayyorni bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi. Ey, to'xtang, to'xtang. Aka, Takadoni qo'l avtomatlarni обзор ini so'radingizmi? Mana shu videoni максимальный сварщик okalarga tarqatib, yurakchani qizartirib qo'ysangiz, Xudo xolasa, qo'l avtomatda ham обзор lar chiqadi.